Yaxshimisiz, sonlaringiz yaxshimi? Deb пошёл нахуй. Sanga meros qo'ygan ey. Meros? Yaxshimisan? Qanaqa meros? Kir uyga, choy poy qilamiz. Qalaysan? Tinchmisan o'zing? Yur, choy bor. Kofe olganman man kecha. Maza qilib choy ichib o'tiramiz. Sizni bobingiz olamdan o'tdilar. Shu tufayli ularni merosi sizga qolgan ekan. 3 kun mobaynida siz og'zingizdan bo'lar bo'lmas jalab, гандон, сука degan gaplarni umuman so'kmasligingiz kerak. Agar so'kmasangiz, o'sha meros sizga qoladi. Gapim tushunarlidir? Bo'lmasam ketdi vaqt. Bosh ustiga jonim, so'kmayman man jallab borib. Murutcha olib ber menga. O'zing kelib olib ketay, basharingga qo'tag'im. Ana bir marta so'kdingiz. Voy esimdan chiqdi. Voy murch sandan aylansin, voy joning sog' bo'lsin. Quloqlaringdan sani. Ma, yoqimli ishtaha. Basharingga qo'tag'im, гандон, сука. Uni ham olib bervar. Basharingga qo'tag'im, гандон. Tiqilib o'lgur. Ma, onangni ko'tiga sikin гандон. Tuzni ham olib ber. Onangni onangni amiga basharangga qo'tag'im, onangni eshigiga qulog'ingni ostiki basharangga qo'tag'im, гандон. Пидорас, сука, блядь, onangni emchagiga siki. Qalaysan? Yaxshi o'tiribsanmi? Sonlari yaxshimi? Qorning to'ydimi? Men qornim to'ydi. Endi boya so'kkanlaringcha quloqqa chalingandek bo'ldi. Onangizga so'kmadim-ku, гандон. Ana yana so'kding. Onangni ami basharangga qo'tag'im, onangni emchagiga basharangga qo'tag'im, quyon puyon onangni.